150 farzandi bor samarqandlik millioner Anvar Temirov haqida uchta fakt. Birinchisi, Anvar Temirov 1991-yil 26-iyunda Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanida tug'ilgan. U 2014-2016 yillar davomida nonvoy bo'lib ishlagan. Ikkinchisi, dadasi o'zining birinchi uyini 18 ming dollarga sotib, shu pulni Temirovga bergan. Shu yordam bilan Temirov 25 yoshida qurilish sohasiga kirib kelgan va 10 yil ichida qiymati 1 milliard dollardan oshadigan yirik yuksalish loyihalarini amalga oshirdi. Bugungi kunda O'zbekistonning 5 ta viloyatida faoliyat yuritmoqda. Uchinchisi, Temirov plita, beton, mebel zavodlari va avtosalonlarga egaligi bilan emas, balki odamlar uchun qilayotgan yaxshiliklari bilan ham tanilgan. U 70 ta boquvchisini yo'qotgan oilaning 150 nafar farzandini o'qishini va moddiy ta'minotini to'liq o'z zimmasiga olgan. Agar Anvar Temirov haqida yanada batafsil bilmoqchi bo'lsangiz, Millionerlar klubi YouTube'dagi intervyuni albatta tomosha qiling.